Barchaga assalomu alaykum. Bizning har yilgi an'analarimizga binoan yoz oylarida sport musobaqalarimiz start oladi. Bu yilgi sport musobaqalarimiz Xorazm viloyatining Urganch shahrida boshlandi. Musobaqalarimiz futzal sport turi bilan boshladik, basketbol, voleybol bilan davom etadi va shaxmat bilan yakunlaymiz. Video davomida bizning adrenalinga boy musobaqamizdan lavhalarni ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum. G'alaba muborak bo'lsin. O'yinchilar zo'r bo'ldi. Kayfiyatlar qalay? Rahbariyatimizga ham rahmat. Shunchalik futbollarni tashkillashtirib, sportga bizni ishtiyoqimizni yana ham oshirib berishdi. Sizning eng kuchli raqibingiz kim bo'lishi mumkin? Hududiy filiallardan hamma jamoa kuchli. To'p yumaloq, maydon tekis. Shuning uchun bilib bo'lmaydi. Mezbon komanda ham bizani yaxshi kutib olishdi. Tayyorgarliklar hamma aloqa bank uchun, xodimlar uchun yuksak saviyada tashkillantirilgan. Xorazm jamoasi hozir Toshkent viloyati bilan yirik hisobda g'alaba qozondik. Qolgan ishtirokchilarga ham omad tilab qolamiz.